Bugun quyosh haqida tushuntirib o'tib ketaylik. Sayyoralarni birma-bir o'rganamiz. Ko'pchiligimiz bilmaymiz shekilli. Kamera kirligini xullas. Quyosh belgisini topdinglar, mana quyosh. Qatta qilib, hatto chatga ham tashladim. Mana quyosh degani qizlar. Ko'ryapsizlarmi? Dumaloq o'rtasida nuqta bu quyosh. Tushundinglar? Quyosh qaysi burjida bo'lsa, mana hozir O'qotar burjida. Shu joyda inson tug'ilgan. Ya'ni inson O'qotar burjida tug'ilgan. Quyosh O'qotar yulduzlar tizimiga kirganda shu inson tug'ilgan. Shuni bilib olinglar. Masalan, bu inson O'qotar qachon quyoshga kirgan? Yoki quyosh qachon O'qotarga kirgan? 12-dekabrda kirgan, 63-yil. Bu insonni asos burji. Mani burjim chayon, mani burjim saraton, mani burjim sumbula deydi-yu insonlar. Ana shu asos degani. Asos burji. Siz insonga o'zingizni shunaqa qilib tanishtirasiz, lekin mani quyoshim, asos burjim O'qotar bo'lsa, mani hissiyotlarim chayonda. Man manipulyator ayolman, mani hissiyotlarim chayonda degani. Ruhidan ham ko'proq hissiyotlari bu chayoncha his qiladi. Men o'zligi, egosi O'qotar bo'lsa, mana quyoshda. Lekin ichidagi hammasi chayoncha. 12-dekabr 63-yilda tug'ilgan insonning xaritasi bu. Yulduz Usmonovani xaritasi qizlar. Yulduz Usmonova tug'ilganda oy Chayon burjiga kirgan edi. Quyosh O'qotar burjiga kirgan edi. Tushunyapsizlarmi? Venera Echki burjiga kirgan edi. Saturn Dalf burjiga kirgan edi va hokazo. Shunaqa qilib tahlil qilinadi insonning xarakteri. Men O'qotarman, men erkinlikni yaxshi ko'raman, men xorijiy davlatlarni yaxshi ko'raman va hokazo emas. Yaxshi ko'rishing mumkin. Bu O'qotar sifatlari, lekin ichingdagi hissiyotlaring chayoncha, jonginam. Yulduz Usmonovani, Yulduz opani hissiyotlari chayoncha. Manipulyativ ayol negativ sifatidan, jozibador ayol pozitiv sifatidan o'ziga tortadi, yana pozitiv. Har bitta burji o'zini pozitiv va negativlari bor. Bunga kelganda bu manipulyativ ayol va jozibador ayol ikkalasini tahlil qiladigan bo'lsak, tushundinglarmi? Sizlarni qiladigan ishinglar, men sizlarga xaritani tashladim. O'zinglarni quyoshinglarni topasizlar. Quyosh topgandan keyin belgilaysizlar menga. Elnor opa, mana qarang, men quyosh topdim. Mani quyoshim O'qotarda deb belgilab menga izohga tashing skrinni. Men tekshirib olay. Agar burjlarning qanaqa ko'rinishini bilsanglar, oyim ham masalan Chayonda Usmonova xaritasini qilib olaman. Mana qarang, to'g'rimi, noto'g'rimi deb menga tashinglar, tekshirib chiqing. Nega demoqlar bo'lmayapti? Tushundinglar? Sizlarni qiladigan ishinglar quyoshinglarni topish. Topsanglar, oyinglarni ham topib ko'ringlar, chunki oyni topish qiyin emas. Xaritadan eng oson o'qiladigan sayyoralar odatda quyosh bilan oy. Aytasizlar menga, Elnor opa, quyoshim O'qotarda, oyim Chayonda. Menga tashlaysizlar, hozir izohga men tekshirib beraman to'g'rimi, noto'g'riligini.